Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlar, aka ukalar. Bugun hafta kunimizga dushanba, 16 mart 2026 yil. Video съёмка larimiz, Xudo xohlasa, Namangan tumani Teparon qishlog'i, ya'ni o'zimiz xonadondan olib boryapmiz, aka ukalar. Bugungi, Xudo xohlasa, bir kishi chiqib gapirmasa bo'lmas ekan, Xudo xohlasa, Doston taklif qildi mana, Doston. Xudo xohlasa, yaxshilardan kelgan aka. Dostonbek. Bittadan obunachilar laykni bosib, kanalga obuna bo'lib turinglar. Qirg'izistondan, Xudo xohlasa, chiroyli variantda. Dostonbek. Bitta sog'liq, bitta qo'chqor. Jaloliddin Bitta aka, sog'liq, bitta qo'chqor. Qo'ylar Lekin ko'rsatib, bari o'ta idealidan. Bu qo'chqor ham, sovliq ham bo'lakcha tegmay ekan, Dostonbek. Qo'chqorda Garbonos, qarang, garbonos. Garbonosiga Voy, ahamiyat mashalloh. berish. Bu qo'chqorimiz endi o'shancha bir bo'ybasdan endi ham taxmin ko'raylikchi. Aka, qo'chqor. Mana. Hurmatli obunachilar, mana garbonoslar ahamiyat berasizlar. Xudo xohlasa, garbonos, quloq joylashuvlari, qulog'i nechi? 20 bor. Qulog'i, ha, 20. 20 Aka, mana, ha, hurmatli qulog'i 20. obunachilar, mana ko'rishlar mumkin. Dumbar разрез, Xudo xohlasa, Takansa aka, dumbar разрез. Dum pum degan narsa yo'q. Oyoq kengliklari, Xudo xohlasa, o'ta kelishgan qo'chqor, qo'zi. Garbonos ko'rsating. Mana o'zi garbonos alohida temay ekan. Bir xilita sog'liq bilan birga. Sog'liqni ham olib qo'yamiz Jaloliddin. Mana, hurmatli obunachilar, Bir xil qilib olib yuraman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz, aka. Mana jup qilib tashlab qo'ying, mana maza qilasiz, Xudo xohlasa. Sog'liqni ham ko'rsataymi, Jaloliddin aka? Sog'liqdan ushlab ko'rsating, Dostonbek. Sog'liq ham bo'lakcha narsa. Sog'lig'imiz ham bo'lakcha tegmay ekan. Mana, hurmatli obunachilar, mana quloq tashlashlariga ahamiyat berasizlar. Buni qulog'i, buniki ham bir 20 chiqib 20 qolar ekan. atrofida, aka. 20 atrofida ekan. O'ta go'zal 19 plyusga olishaveradi. 19 plyusga, mana dumbar Ha, azizlari. dumbar aziz Xudo aka. xohlasa, yaxshi dakansa. Oyoq kengliklari hali bu bir 7. Ha, shunaqa. Shuni 6, 7. 7 oylik qo'zi, aka, bu. Mana, hurmatli obunachilar, mana shu kelgandan mana shu qo'chqorni birga yuribdi. Mana ko'rishlar mumkin. Ikkalasi ham bir xil. Qo'chqor стойка siga 5 ketaman-da. Qo'chqor стойка siga. Hurmatli obunachilar. Jaloliddin aka, Xudo xohlasa. Dostonbek, bularda barcha ma'lumotlarni berdik. Yeb ichishi bir hafta sinab Bir olish. hafta garantiyalarini beramiz, Xudo xohlasa, Xudo yeb xohlasa. ichishiga, ha. Buni narxini? Narxi, aka, endi buni telefonda kelishamiz. Bizga ham oz pulga kelmagan, to'g'risi gap. Xudo xohlasa, Lekin telefon qo'ylar qilsa, Xudo xohlasa, zo'r. chiroyli qilib beramiz narxini. Lekin Jupda, Jaloliddin aka, bir jup zo'ridan. Qo'chqorni bo'yi 80 pili, sovliqniki 70 pilisga olishadi. Ha. Hijolatchilik bo'lmaydi. Hijolatchilik bo'lmaydi. Mana. Aloqaga chiqsin. Xudo xohlasa, ana shu kanaldan ko'rdim, laykni bosdim, obuna bo'ldim deyishsa, chiroyli qilib qilib beramiz. Mana, hurmatli obunachilar, kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqib ko'ramiz. Endi navbat ikkinchi partiyaga. Hurmatli aka ukalar, mana ikkinchi partiyamizga bir dona, Xudo xohlasa, endi tishi yorgan, Xudo xohlasa, qo'chqorimiz keldi. Aka ukalar, mana ko'rishlar mumkin. Dumbarasi, Xudo xohlasa, yaxshi, tikka, hali yem yemagan qo'chqor, Xudo xohlasa, sovliqlardan endi ajratilgan ekan, mana. Xudo quloq joylashuvlari, garbona tishini ko'rsatib qo'yaylik. Ek tish, ek tish ekan. Ek tish. Ek tish, qulog'i, Xudo xohlasa, 19 chiqib qoladi. 19. Mana, hurmatli obunachilar, endi mana shu quloq. Mana Lekin bo'y Jaloliddin aka, bastagilarni desak, Qo'chqor haqiqiy zo'r, aka. Qo'yga qo'shgan tayyor holatda turibdi, Xudo xohlasa. Qo'yga qo'shgani mana shu удар aytaveradi. Ha, dahshat. Qo'ylarni ham o'lchab ko'rsatamiz, aka, chiroyli. Mana. Mana. Mana, hurmatli obunachilar. Chiqqaniga pul so'nashadi. Chiqqani pul sanaverasizlar. Xudo xohlasa. Mana. Mana chiqqan olaverasiz, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, bo'y bastini, tishini, yoshini, hamma yo'lini ko'rsatib o'tdik. Eshiktlari, aka, bir hafta sinab olishaveradi, Jaloliddin aka. Sinov bir hafta. Ha, bir hafta sinovlari bor. Bemalol sinab. Borib ko'raman degan odam lokatsiyani tashlab beraverasiz. Ha, Xudo xohlasa, lokatsiyalar tashlab beramiz. Tepasida ham savdolashaveramiz. Tepasida bo'lsa, yaxshi bitadi ish. Mana, hurmatli obunachilar, Xudo xohlasa, qo'chqorimizga o'zlarini o'ta ideal. Chars qo'chqor, Jaloliddin aka. Ha. Polvon katta qo'chqor ekan. Mana, hurmatli Xohlasa, obunachilar. bolasini olaman deganlarga tavsiya qilamiz. Bo'ldi, buni narxini ko'p cho'zmaylik. Jaloliddin aka, 11 million buni narxi, aka. Xayriga o'tib berasiz. Xayr Telefon sunnat. qilishsin, xayri sunnatiga aytganimizga sotmaymiz, конечно, xayri sunnatiga ozmoz o'tib beramiz, aka. Доставка ni qayerda qilamiz? Доставка, aka, Toshkentgacha bo'ladi, бесплатно. Samarqandga бесплатно 11 million so'mni ichida xayriga o'tib berasiz. Bo'ldi, boshqa gap yo'q. Bo'ldi, gap bo'lishi. Olganga ham, sotganga ham Obunachilarimiz barakasi. aloqaga chiqish bo'lsin, Samarqandgacha ketdi dastlab. Bo'ldi, ketdi, mana hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'sh, hurmatli aka ukalar, xudo xohlasa mana 3 partiyamizga kelgan Dastanbek. Uchinchi partiyamizga, Jalol aka, bir pachka variantidan, xudo xohlasa. Bir pachka. Ha, bir Bitta pachka odam variant. olib o'zidan ko'paytirib yuradigan variant. Ha, ko'paytiraman degan obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Mana. Bitta qo'chqori bor, Jalol aka. Bitta shunisi qo'chqor ekan, ha. Ha, ikkita urg'ochi. Xudo xohlasa. Mashalloh. Qo'chqorimiz o'ta polvonga o'xshayapti. Xudo xohlasa polvon, Jalol aka. O'ta chars hamma. Ha, o'ta charsi qaytib turibdi. Ko'rib turibsa, Ha, hammasi o'ta chars sog'lom, bu. sog'lomliklari kafolati mana aka. Mana. Hurmatli obunachilar, ko'rishlari mumkin. Xudo xohlasa, shu ham urg'ochi, mana shu o'rtadagi qo'chqor, chekkadagi urg'ochi. Hurmatli aka ukalar, mana. Mana Jalol aka, ko'rishlari mumkin. qo'chqor qidirishmaydi-da, Ha, o'zi mini. O'zi mini. O'zini, ha, hammasi xudo xohlasa chiroyli, narxi ham zo'r, go'zal bo'ladi aka. Bo'y basta nechaga beramiz? Xo'p, birovlar aka, Jalol aka, Ha. 75 plyusda 80 gacha chiqadi. Ha. Sog'liq Urg'ochi, aka. ha. Qo'chqorimiz 80 plyusda chiqadi. 80 plyus, Ha. xudo xohlasa. Mana hurmatli aka ukalar, mana ko'rishlaringiz o'ta ideal, zo'ridan so'raganlarga. Buni bo'ldi, ko'p cho'zimli narx bo'ldi. Ko'p cho'zmaymiz. Ha. Obunachilarga ma'qul kelsa, narxini 17 million so'mga O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Xayriga o'tib berasiz. Telefon qilgan odam. Telefon qilgan odamni ishini chiroyli qilib bitiramiz, sunnatiga o'tib beraman aka. Mana hurmatli aka ukalar. Bir pachka, bir qo'ra variantda. Mana hurmatli aka ukalar, ko'rishlari mumkin. Bu xolos hammasi to'xli variant, zo'ridan vaqamandagilar bir pachka. Mehnatimizga bittadan layk bosib ketishsin obunachilar, xudo xohlasa. Hurmatli aka ukalar, Keyin ham xudo xohlasa egazakchilar o'ta zo'rlari chiqadi. Zo'rlar chiqadi, xudo xohlasa, mana ko'rishlari mumkin. Xudo xohlasa telefon qilaversa, telefon qilgan odamning ishini bitiriladi. Dostonbek. Egizakchilar ham juda juda noyoblar. Egazakchilar keldi, Jalol aka. Voy Xudo xohlasa. Mashalloh. Xudo xohlasa bu yerda soni, qo'ydi soni o'zi 6 dona ekan. Qo'ydi soni 6 dona. Aha. Xo'p, aka. Mana qo'zini ko'rsatamizda, mana qo'zini obunachilarga. Bu qo'zini ko'raylik. Voy mashalloh. Aka, Quloq xudo tashlashlarini. xohlasa Toza simjun. Toza simjun. Bu erkakmi, urg'ochimi? Bu urg'ochi, Jalol aka. Urg'ochi. Urg'ochi, ha, o'zidan ko'payib, xudo xohlasa mana shunaqa zurriyotlar o'zidan qoldiradi-da bu. Inshaalloh. Mana hurmatli obunachilar, narigilar Gulbodom ekanmi? Gulbodomidan. Gulbodomidan aka ikkalasi ham. Qara, Mana. xudo xohlasa zo'rlaridan keldi. Bular qanaqa? Bular qo'chqormi, sovliqmi? Bu bittasi qo'chqor, Jalol aka. Mana shunisi qo'chqor, bunisi urg'ochi, xudo Buni xohlasa. surg'och, mana hurmatli obunachilar, Gulbodomidan egizakchilardan so'ragan deganlar. Sariqni bolasi aka, mana Ha, mana shu Gulbodom bolasi, ha. Mana shuni sariqni bolasi. Xo'p. Mana. Qoraniki shu bitta mana simjun sariq variant, bittasi qora. Mana. Haqiqiy kashtani aka. Toza kashtandan so'raganlarga. Voy mashalloh. Stoykalariga ish qo'zg'alarkansan, tabi qo'zg'aladi. Qo'chqor xudo xohlasa zo'r, ideal. Urg'ochi, Jalol aka, ikkalasi ham qorani. Qoraniki ikkalasi ham urg'ochi. Urg'ochi. Mana. Xudo xohlasa chiroyli baraka qilishadi-da. Voy mashalloh. Ikkalasi ham juda bo'lakcha ekanda. Pullari ham zo'r bo'ladi, Jalol aka, bular. Mana mo'lovlarni ko'raylik, Dostonbek. Xudo xohlasa, mana. Mana qora kashtan bor, o'zi yaltilaydi, Ushlab o'zi ko'rsataymi, yaltilaydi. Jalol aka? O'shancha ko'raylikchi. Qo'ydi, qara. Mana hurmatli aka ukalar, sekin bu qizarib bor, tulab, вообще Simjun, Tiniq bo'lib ketadi, haqiqiy toza simjun, simjun. Jalol aka, bu. Ay mashalloh. Dostonbek, Jalol aka, eng qizig'ini aytaymi? Ha. 20 kunlik. 20 kunlikmi hali bu? 20 kunlik mana shu. Voy mashalloh. Mana hurmatli obunachilar, mana egizakchini ham o'ta tiniqlari ekan. Xo'p, Jalol aka, buni bir hafta bo'ldi aka. Bir haftalik bular. Bir haftalik. Ammo ular ham lekin o'ta krasavchik ekan. Ikkalasi ham bir xil. Voy mashalloh. Dostonbek, bo'ldi, biz videoni rosa ko'p cho'zib yoqtirmaymiz. Jalol aka. Inalari 6 tishdan aka. Aha, 3 qoringa tuqqan. 3 qoringa. Xudo xohlasa, ha. Xudo xohlasa yosh, uzoq muddat xudo xohlasa bolasini olib yurishaveradi. Bo'ldi, bitta narx ayting, bo'ldi, tamom, cho'zmaymiz. Bitta narxmi? Ha, 22 million, Jalol. 22 million Ha, so'mga ozma hammasi ketdi 22 million. Mana ikkita ina bola, Ikkita jami ina bola. 6 ta qo'y. Egazakchi, toza. Xudo xohlasa obunachilarimizga bemalol uyalmay tavsiya qilaveradigan, Jalol aka. Voy mashalloh. Mana hurmatli obunachilar, mana ko'rishlari mumkin. Aloqaga chiqsin, xudo xohlasa Telefon qilgan odam ishi bitadi. ishi bitadi. Sunnati ham bor. Oz-moz xayrini qilib beramiz, xudo Bo'ldi, xohlasa. mana Bemalol aloqaga chiqsin. Bittadan laykni bosib qo'yishsin. Hurmatli obunachilar, ketkazgan vaqtlaring rozi bo'lasizlar. Xudo xohlasa videodan xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.